What's up my gamers? Laman eri va bulutla one block. Dostlar oldingi videoga juda ham ko'p like yig'dinglar va mana sizlar uchun yangi seriya. Agar do'stlar shunga ham juda ham ko'p like yig'sanglar, men sizlar uchun yana yangi seriya chiqaraman. Do'stlar, men sizlarga sirasi yangilikni aytayim. Bizda bazada moblar spamcha qilishni boshladi va men kirgan sindirib oldim. Biz hozir yangi kirgan yasashimiz kerak. Keyin qattan moblar paydo bo'layotganini tushunishimiz kerak. Okay, menda hozir jellar bor. Hayotga keyin menda yana bitta almaz qo'shildi, ikkita almaz bor endi. Qil almaz yig'amiz. Jelada qatta. Jelada ham bitiradilar. Aha, bo'ldi. Cho'p kerak bizga. Cho'p bormi? Hoppa, tayyor kirkan do'stlar. Ovqat yeb olamiz. Hay, bo'ldi. Do'stlar, bizda hech qachon ovqat tugamaydi. Do'stlar, darcha qazimizdan normal narsa beradimi yo'qmi? Wow, men hujum qildim bu. Hujum qilar ekan. Wow! Do'stlar, bu qanaqa hayvon mashin shokda. Okay, do'stlar. Mana buni qanaqa ishlatish menga aytdinglar. Kattakon rahmat. Do'stlar, bizga portal kerak. Portal uchun esa obsidian kerak. Obsidianga biz yangi era ko'chimiz kerak, do'stlar. Yaxshi. Nimadir beradimi? Nimadir berdi, do'stlar. Marsga trava berdi. Bizga bu kerak emas. Mayli, lekin berishgandan keyin olish kerak. Bersa oshiysan, urib toshiysan. Search some more nima qilsam bo'ladi? Lampa qanaqa sinsa? Fakel. Bizda fakel bormi? Bizda fakel bor, do'stlar. Kelib yasab olamiz. Nimaga yo'q, albatta. Bo'ldi, bizda lampamiz bor endi. Mana bu search some more ni olib qo'yamiz. Buni albatta kommentariy yozib qoldiringlar. Nima bu? Juda xursand bo'laman, do'stlar. Sizlar menga kerak emaslar, takshi emaslar, o'ldiraman. Sen ham o'lasan bugun. Menga yangi era kerak endi. Yo'q, do'stlar, monstrlar hujumi. Holy shit. Bilmanga o'zingiz tushib ketasizlar. Ay, ay. Wow! Nima bo'ldi? Chiket. Holy shit. Nice. Bular hujum qilishmayapti. Shunisi yaxshi, do'stlar, bizga. Qonun bilan qorong'ida hujum qilishadi. Oson bo'ldi bu safar, do'stlar, lekin birinchi safar juda ham yomon bo'lgandi. Smusli. Nimaga sindiramayman? Yozda qolasizlarmi, nima qolasizlar? Bali, agar hozir qura olmasak, o'ylamanki vaqti o'tib bu effekt o'tadi. Yil biz biror narsa ichib olishimiz kerakmi? Abijin sigir, do'stlar. Afsuski, kotel, do'stlar, essay bo'lar ekan. Kastyor, kerakmi menga kastyor? Holy shit. Endi nima qilaman? Значит, qaytib ekamiz ishlanib, shunisini qaytib ekamiz. Deyarliman endi qolasizlarmi? Atravlen nima? Lekin biz endi bilmadik qanaqa qilib xalos bo'lishi mumkin, oh my god. Sigir paydo bo'lishi uchun ham do'stlar bizga wow, avto prijolga uchib qo'yamiz сразу. Qatta jeleza. Hoy, mana top 5 ta jelezamiz bor. Ha, bo'ldi, bo'lmaymi? Ye, boy do'stlar. Zombie fermani do'stlar biz keyingi seriyalarda balkim qurarmiz da. Shlemingni menga ber, iltimos shlemingni. Chunki shlemingni bermayapti. Suv. Yes, do'stlar. Bo'ldi, yer kerak, abishni yer. Bo'lmaganda betni ham suv to'ldiramiz da. Nima eksak bo'ladi? Hammasi sug'orilgan, faqat mana bundan boshqa nimaga bu sug'orilmagan, men hayron. Suvni oldi bo'lsa ham o'ylamaki betga hech qanaqa hayvon o'tib ketmaydi. Ekinlarni bosib tashlamaydi. Lopata qana? Nimaga men lopatani yo'qotdim? Do'stlar, men shu seriyada yangi eraga o'tishni juda xohlardim. Men sizlar yo'lingizda kirib o'ynabman, albatta keyingi eraga o'tkazib qo'yishim mumkin, lekin do'stlar, men sizlar bilan birga qilishni ma'qul bildim. Aytdim, do'stlar. Na. Bo'ldilami? Spansi qotdi faqatdandir. Do'stlar, albatta kommentariy yozib qoldinglar, qanaqa qilib men mobli ferma yasashim mumkin. Hech qisi agar o'xshamasa, do'stlar, men albatta sizlarni gapinglarni o'qiyman kommentariyada va o'shanga qarab ishlayman. Yo'q, o'zim topaman, do'stlar, qanaqa yetish mumkin ekanligini. Prosta o'zim probaga qilib qo'yaman. Yo'q, nimadir bo'lib qoldi. Mayli, chiqsa yo'q. O'xshasa o'xshaydi, bo'lmasa o'xshamasa iloji yo'q, do'stlar. Darcha qazimiz biz, mana bu o'zimizda ishimiz bor. Xo'rislar, o'ylaman roliklarga yoqdi, yoqamiz albatta, o'zingizlarni qaynoq like-larini bosinglar, o'zingizlar ko'rdinglar, do'stlar. Biz fermamizni katta qildik, moblar fermasini yasadik va bizga qanaqadir yomon moblar hujum qildi va biz o'shandan tirik qoldik. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa va seriya davom etishni xohlasangiz, albatta like bosib kanalga obuna bo'lib ketishingiz kerak va yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, do'stlar. Obuna bo'lgandan keyin mana yangi videolarimni sizlarga aparishini borish uchun. Sizlar bilan ayrim bo'ldi, hammaga xayr, do'stlar. Kanalga obuna bo'l, kanalga obuna bo'l va hech qachon like haqida ham unutma. Kanalga obuna bo'l, kanalga obuna bo'l va hech qachon like haqida ham unutma.